assalomu alaykum qadrli kitobxonlar zomin tumani axborot kutubxona markazi sizlarning havolangizga xudoyberdi to'xtaboyev qalamiga mansub mungli ko'zlar asarini taqdim etadi xudoyberdi to'xtaboyev o'zbek bolalar adabiyotini jahon miqyosiga olib chiqqan sevimli bolalar ijodkoridir xudoyberdi to'xtaboyev aynan bolalarga bag'ishlangan asarlar orqali jahonga tanildi va ko'plab mashhur shaxslarning tahsinlariga sazovor bo'ldi mungli ko'zlar mungli ko'zlar romanining qahramonlari ijodkorning bundan avval yaratgan asar qahramonlariga sira o'xshamaydi sababi bundan oldingi qahramonlar yumorga boy maktabda ko'cha kuyda ishkal chiqarib yuradigan o'qituvchilardan tez tez dak kiyib yuradigan sodda bolalar edi ammo bu asardagi bolalar shaharda ulg'ayib hech qanday muhtojlik ko'rmagan arzanda bolalardir ota onalarning aytgan gapi barchasi yerga o'tar shu sababdan ham bolalar ruhiyatida kibr yaqqol namoyon bo'ladi buni zafarning o'zida yaxshi o'qiydigan sinfdoshlarini ko'rolmasligida sezish mumkin bolalarning ongi dastlab oq qog'ozdek bo'ladi siz undan nimani chizsangiz bola ruhiyatida shu narsa bo'y ko'rsatadi bolalarning tarbiya ko'rishida ota onalari said va yoxudxonning ta'siri katta bolalar o'zlariga ota onalaridan ko'proq vaqt ajratishlarini xohlashadi ammo ota onalari farzand oldidagi burchlarini faqat ularni yedirish va kiydirish deb bilar edi asarda zafar ota onasi bilan faxrlanib yurar ularga o'xshashni juda istardi oilaning to'ng'ich farzandi akbar esa nogiron bo'lsa da ularning bu ishlari uzoqqa bormasligini bilardi qaysarlik qilib ovqat yemas oy solib bergan kiyimlarni ham kiymas edi akbar qalbi butun bola edi chunki u to'g'ri so'zlikni halollikni muallimi atullo isayevichdan o'rgangan edi akbar oiladagi muhitni umuman qabul qilolmasdi chunki ustozi akbarga halol mehnat qilish gashtini ko'rsatib bergan edi qizig'i akbar ham zafar ham ota onalarini birdek yaxshi ko'rishardi faqat akbar otasining poraxo'r onasining esa chayqovchi ekanligini sira ham hazm qilolmasdi akbar bir kun kelib bu ishlarning oqibati fojiali bo'lishdan qo'rqib yashardi oqibatda o'zi ham yaxshi anglamagan holda ya'ni ularni xavfdan ogohlantirish maqsadida ularning ustidan yuqori yozib yuboradi akbar oilasiga yomonlikni zig'ircha bo'lsa ham ravo ko'rmasdi u shunchaki o'z haqiqatni anglamoqchi edi ammo fojia ustiga fojia yuz berdi onasi vafot etdi otasi esa uzoq muddatga ozodlikdan mahrum qilindi keskin o'zgarishlar bolalar ruhiyatiga jiddiy zarba berdi ayniqsa akbar ko'p qiynalardi o'zini aybdor kabi his qilardi uning yagona istagi muhitni o'zgartirish edi ammo hammasi boshqa o'zanga burilib ketdi bolalar ruhi cho'kdi nigora og'ir xastalikka yo'liqdi zufar esa kibrga berilib xatosi tufayli fojiali halok bo'ldi to'g'ri zafarga ham bu voqealar ta'sir qildi ammo u o'zgara boshladi garchi boy bo'lmasa ham abdulla muallimning xonadonida xotirjamlikni bir muddat ammasinikida yashaganda u yerda halol mehnat qilish gashtini ko'rdi uni nohaq bo'lsa da bir muddat axloq tuzatish joyiga yuborishdi u u yerda ko'pgina achchiq qismat egalarini taqdirini ko'rdi yaxshigina xulosalar chiqardi hunarli bo'ldi fikrlari butunlay o'zgarib endi u oldinga safardan farq qilishni boshladi shunday bo'lsa da uni ota onasining xotiralari uni tinch qo'ymasdi oilasining barbod bo'lishida uning nasdida hissa qo'shgan ikki yirik boyning uyiga o't qo'ydi bu qilmishini tan olib o'z oyoqlari bilan mahkamaga bordi ammo uni ruhiyati zo'riqqanlikda aniqrog'i jinni bo'lganlikda ayblar edi ehhe u ruhiy kasallar shifoxonasida nelarni boshdan kechirmadi bu voqealar atrofida akasi akbar o'zini o'zi yoqib yubordi zafar hamma narsani dang'illama uy ota onasi o'smirlik davri akasi akbarni ukasi zufarni yo'qotdi ko'plab do'stim deganlarning xiyonatiga uchradi aksincha dushman deb yurgan abdullo muallimdan ko'p marhamat ko'rdi ammasining mehribonchiligini ko'rib yonida suyanadigan tog'i borligidan mamnun edi asar so'ngida shunday iqrorga keldi bu yerda eson omon chiqsam sen orzu qilgandek halol yashayman eshityapsanmi akajon halol yashayman bu gapni men senga yig'lab aytayapman haromxo'rlikka qarshi kurashaman ehtimol orzuyim o'shali prokuror bo'laman lekin kurashaman qattiq kurashaman